Stop. Bo'ldi, bo'ldi. Bollarim, men hammangni har xil universitet topshirib tura olmayman. Sharoitim yo'q, to'g'ri uchun. Masalan, sen o'g'lim qayerga topshirmoqchisan? Aytgin qani? Ha, sen chi qizim? Hammang bitta joyga topshir. Nima qilsam ekan, qayerga topshirsam bo'lardi? Hay. Balki didimga topshiramiz, ha? O'zingni topshiraman didim uchun. Bular tuzukroq universitet topshirish kerak. Bormi shunday joy? Bor. Qayerda? Qarshi shahrida joylashgan xalqaro innovatsion universiteti bor. Nima? Nima karomat ko'rsatadi? Qani? 30 yo'nalishi bor. Assalomu alaykum, Domlajon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi charchamasdan? Xalqaro innovatsion universiteti shu. Ha, shu, shu, xush kelibsizlar. Qoyil qoldim, lekin bolalaringiz sizni ko'kka ko'tarar ekan. Endi yerga qo'ysa ko'payib ketyapti. Bolalarim, hozirlashdim-ku. Men qarang, men hamma bolalarimni bitta universitetga joylashtirmoqchiman. Sizlarda pedagogika fakulteti bormi? Pedagogika bor, bor. Kechirasiz, iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha bormi? Xarashi, bitta narsa aytaman, bormi yo'qmi? Musiqa yo'nalishi bormi? Bor, bor, musiqa ham bor. Stop. Lekin mana katta o'g'lingiz menga yoqdi. Ingliz tiliga topshirsin. Oyoq inglizcha gapiryapti-da. Men qarang, dangalaydi. Nechta yo'nalishlaring bor? Bizda 30 ta fakultetimiz bor. Yo'q. 28-29. Men bo'lmasa 30-sini olib kelaman. Ay, bolalarim, u ham ukalaring. Faqatgina rus millatiga mansub. Hey, otaniya. Urmanglar, kontrakt to'lab olsin, keyin urasizlar. Xalqaro innovatsion universitetimizga tashrif buyuring bizlarda. Magistratura ham bor. Aytgancha eshing deydi G'iyozjon. Qap. Qarab olib kutib o'tiribdi. Kelaveringlar, bay bay. So'raganday bu qabul komissiyasi shumi? Albatta. Mana shu bolalarim dokument topshirishga qancha vaqt ketadi? 3 daqiqa yetarli. Bolalarim? Bo'ladi. Bo'singlar.